Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlarimiz hamda aziz obunachilarimiz. Yana sizlar bilan muxbir qiz va ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Sizlarga bugun aynan kunning eng so'nggi xabarlarini yetkazishga harakat qilaman. Azizlar, bizni kuzatishda davom etasizlar degan umiddaman. Lavhamiz boshidan bizni qo'llab-quvvatlab turish maqsadida kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmaysizlar degan umiddaman. Hamda lavhalarim yoqayotgan bo'lsa, like bosishni ham unutmang. Demak, bugun ham yurtimizda bo'layotgan so'nggi o'zgarishlar va hamda xabarlarni sizlarga muxbir qiz yetkazadi. Demak, bugun xabarlarimizda O'zbekistonda Telegram faoliyatida uzilish kuzatildi. O'zbekistonda mana shunday holat kuzatilgani haqida keyingi xabarimiz: Shavkat Mirziyoyev Turkiyada suv toshqinlari munosabati bilan Rajab Toyyib Erdo'g'onga hamdardlik bildirdilar. Endi esa xabarlarimizning to'liq tafsilotlari bilan tanishib olamiz. Demak, birgalikda tanishib olamiz. O'zbekistonda Telegram faoliyatida uzilish kuzatildi. O'zbekistonda 16 avgust kuni soat taxminan 21:00 dan boshlab Telegram messenjeri faoliyatida texnik muammolar kuzatildi. Foydalanuvchilar ilovaga kira olmagan yoki undan o'z xabarlarini yuborishda muammolar kuzatayotganligidan shikoyat qilgan. Bundan tashqari, O'zbekistonda aynan o'zbekistonliklar Instagram va Facebook ishida ham aynan uzilishlar bo'layotganini ta'kidlab o'tgan edilar hamda bu haqda, lekin mutasaddilar haligacha o'z javoblarini berishgani yo'q. Ha, azizlar, bilamizki, hozirda ko'plab insonlarimiz hayotini Telegramlarsiz tasavvur qila olmaydi. Hattoki o'zim ham Telegramga juda o'rganib qolganman. Bunday uzilishlar menimcha vaqtinchalik. Rossiya va Latviyada ham mana shunday uzilishlar bo'lgan edi. Hozirda faoliyati yaxshi. Endi esa azizlar, keyingi xabarimizga o'tamiz. Ya'ni keyingi xabarimiz O'zbekistonda aynan Shavkat Mirziyoyev Turkiyada suv toshqinlari munosabati bilan Rajab Toyyib Erdo'g'onga hamdardlik bildirdilar. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiyaning shimoliy viloyatida yuz bergan suv toshqinlari oqibatida ko'plab insonlar qurbon bo'lgani, binolar va infratuzilmalar obyektlariga katta ziyon yetkazgani munosabati bilan Turkiya prezidenti Rajab Toyyib Erdo'g'onga hamdardlik bildirdilar. Bu haqda davlat rahbarining matbuot xizmati xabar bergan edi. Ha, azizlar, albatta, prezidentimiz tomonidan mana shunday xabarlar berilgan, ya'ni matbuoti tomonidan. Bilamizki, Afg'oniston prezidenti ham Toshkentda, ya'ni uy joy bilan ta'minlanganligini aytib o'tgan edim. Prezidentimiz aynan bizlarga yaratayotgan imkoniyatlardan keng hamda ko'lamli foydalanishimiz kerak. Albatta, Turkiyada ham mana shunday fojia ro'y beribdi, lekin mana shunday fojiada albatta men ham ularga hamdardlik bildirgan bo'lardim. Sizlar bilan qisqa fursatlar ichida muxbir qiz bo'ldi. Aynan kamchilik va xatolarimiz bo'lsa, kechirasizlar degan umiddamiz. Demak, kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Agar lavhalarim yoqayotgan bo'lsa, like bosishni ham unutmaysizlar degan umidda xayrlashamiz. Sog' salomatlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling azizlar. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sog' salomatlikda ko'rishamiz. Xayr.